X-ga o'xshab chiqadi. Stoykaligi ko'pincha yorug'lik o'tkazadigan variant. Juda bir effektivniy. Buni detallari bor. 3 xil 4 xil rasvetkasida bor. Shunaqa yorug'lik o'tkazadigan variantlar. Buni ustunlik taraflari fakturasini zakaz bilan chiqarasiz? Fakturasi xo'sh, 8 xil fakturasi bor. Rasvetkasida anaqasi bor. Aylantiramiz, hammamiz bir-bir aylantiramiz. Bitta aylantirib bitta ko'rib chiqsanglar o'zi ko'rinadi hammasi. Bu o'zi O'shani berib oling. Ha, bu osmonasi tosh, orqasi polimer. Juda yengil narsa. Podushkaga og'irligi tushmaydi. Mramorda ko'rinsa ham. 120 ga, xo'sh, 120 ga 60 lik bo'ladi. Anaqa svechni o'chiringda qorong qo'ying. Xo'sh, yana bir ikkita qo'limizda Kuxonniy garnitur bo'ladi. Полный fasad yonadigan qilsa bo'ladi. Bo'ladi. Interyerda fasad qismlarida foydalanilsa bo'ladi. Xo'sh, dekorativ sanuzillarga budjetniy variant hisoblanadi bu narsa. Sifat darajasi bu nimasi xususiyati ustunlik tarafi bu tosh bu. Tabiiy tosh bu. Asnovasi shunaqa, toshdan iborat. Yog'ingarchilik, qor, bemalol sovuqqa xo'sh, buni asosi Hindistondan keladi. O'zimizda izlab Seriyo Hindistonniki. Asnovasi. O'zimizda ishlab chiqamiz. Buni eng qalin talshinasi 5 mm gacha bo'ladi. Yengil bu yo'q, bu nargisning qalin. bu razmeri qanday bo'ladi? 120 dan 60-120 kafed razmeri. Eronning kafedlari bor, shunaqa razmer. 124 ga 240 lik, gipsokarton razmerida. 120 ga 3 metrlik. Bu 3 metrlik degani o'zi ustunlik tarafi bemalol xonangizga devoriga shunaqa tushadi. Keyin yana bitta narsasi bor. Buni ustunlik tarafiga olib kelasiz, shofini olib kelasiz. Buni tekstura har xil. Har xilligini hisobiga, tosh effektini berganligini hisobiga shofu o'zida chiroyli qilib olsa bo'ladi. Kombinatsiya qilib olsa. Juda ham chiroyli chiqadi. Shunaqa narsa. Mana katalogimizda ham bor. Endi bu yerda qilingan detallar. Fasad qismida masalan qo'yiladigan bo'lsa, suvoqqa qo'yiladigan bo'lsa, mana suvoq bilan ko'chirib olib qo'ya qoladi. Titan kleyni o'zi. Keyin buni o'zini spitsani kleyi ham bor. Talshinasi maksimum 3-4 mm atrofida qalinlik effektini berishi mumkin, lekin undan ko'p emas. Shu taraflari bor. Siz gipsokartondan masalan ekstrani tez bitirmoqchisiz obyektingizni. Gipsokartondan karkaslaringiz hammasini qildingiz, oldingiz yopishtirdingiz, tayyor dekorativ joy tayyor bo'ladi. Devorkada bo'ladi, korobkada upakovka qilingan holatda bo'ladi. Qo'ydingiz, montaj qilib. Parvarishi, oddiy parvarish, latta shotga, chang, vodostoyki narsa. Masalan, bo'ladi. Masalan, holatda bo'lib qoladi chang. O'zida qoldiradi chang. Oddiy shotka bilan tosh yuvsa bo'ladi. Karchirib bemalol ketadi. Prinsip karchirda ham bemalol yuvsa bo'ladi. To'g'ri, endi masalan 10 yilgacha garantiyasi bor, zavod o'z garantiya beradi. 10 yilgacha. Masalan, fasad qismida o'rtacha 5 yildan 8 yilgacha bemalol xizmatingizni beradi. Suv degan narsa yo'q, bunda farqi yo'q. Quyoshda rangi qochmaydi. Yo'q, bunaqa narsa emas. Asli tosh bunda. Fasadga yoqsa bo'ladi. Masalan, fasad qismingizni dekorativni oldingizda, mana suvoqdan chiqardingiz. Dekorativni. Travertindan ko'ra bunga как sokollarga qildirsangiz juda ham effektiv chiroyliroq chiqadi. Sokolga bo'ladi. Qolaganlarni yengil. Keyingi yo'nalishi mebel qismi. Mebelda dekorativni mebel qidirmoqchisiz. Qayta eksklyuziv. Detal oldingiz eshigiga komponent qilib qo'yib qo'yasiz. Juda ham effektiv. Klassik eshiklarni ildiz qilinadi-yu. Ana shu ildizga mos. Shunaqa mana bunisi Ildizga mos. Mana buni turishi, qo'sh yana bittamiz bor. Makshurga yana o'xshaydi. Oqtoshmi? Oqi ham bor. Mana bu narsa mana bular ham juda ham chiroyli ko'rinadi. High-tech dizayn juda ham topshirgan narsa. Yaqinda hisob olsa ofisimizga nima qilamiz fasadini. Shu fasadiga ishlataman deyapman. Shundan keyin ko'rasiz. Yonadigan bo'lishi kerak. 10x variantda qilsa ham juda ham chiroyli chiqadi. Seriyozdagi хотя бы главное Al Capone'ni masalan sizlarda kirish eshiklaringiz atrofini yonadigan tegir podsvetkalar qilib qilsa ham bo'ladi. Endi 45 emas, 30 gradusgacha bemalol bo'ladi. Kamin xohlayapsiz-da, u dekorativni dumaloqdan qilingan. Mramordan hech qachon qila olmaysiz bunaqa narsani. Dekorativni yopishtirasiz, juda ham chiroyli chiqadi.
Rossiyada juda ham rivojlangan. Hozirgacha kunduzda o'zimiz qo'shni davlatlarda Qozog'istonda, Qirg'izistonda juda ham rivojlangan. Biz kamenniy shpon deyiladi. Kamenniy shpon. Ustunlik tarafi mebelda, dekorativga, fasad qismlarida hammasida foydalansa bo'ladi. Shu taraflari. Razmeri o'zi bu yerda hozir 2 metrga 4 metrga qilib yasashgan. Mana shu narsani. Bu qolipda yasalgan narsa. Bizda ham shunaqa listlar bormi? Bor. Pod zakaz qilib beramiz uni. Pod zakazga qilib beramiz. So'roq qilish kerak. Bu chunki bu gibki bo'lganligini hisoblaymiz. Aslovi hisob bo'lgani yaxshi. Agar aslovi qing'ir beshi bo'ladigan bo'lsa, bundan siz ulkan effekt bermaydi. Shu tarafda. O'rtasiga Buni nimasi yaxshi? Sizda masalan Chornoy sovuq bo'lsa ham bo'lish kerak. Chornoy dezativka bo'lsa ham. Желательно bo'lgani yaxshi. Reseption mana bu yerda qilingan. Bu ham xuddi shunaqa. Bu yerda aslovasi orgsiklodan yasalgan karkas. Ustidan dekorativga yopishtirilgan. Mana masalan vanna ko'rinishiga klientlar bor. Shular kaprizni odamlar, необычный bo'lsin manda. Shuni qilib berasiz, orgsiklodan aslovasini qilib berasiz. Ustiga yopishtirib qo'yasiz. Chiroyli yoqadi. Bu mebel. Tegida MDF, gold MDF ustiga yopishtirilgan narsa. Ko'rinishidan juda bir bagati, juda bir qimmatbaho mebelga o'xshab qo'yilgan. Va e'tibor bersangiz, har bitta detallariga qilingan o'sha mebelni narxini даже 3 barobar, 4 barobar, 5 barobargacha ko'tarib qo'yishgan. Mana bu yerda ham gipsokarton, oddiy gipsokartonga forma berilgan bu yerda. Tekstura mana bundan dedi. Lekin masalan toshdan qilaman desangiz, bu juda qimmatbaho narsaga aylanib ketadi. Lekin og'ir ham bo'lib ketadi. Keyin buni agar bunaqa qiladigan bo'lsangiz, tushungan odam sразу farqiga boradi. Biladi, что bogatiroq narsaligini. Hamma holat bo'yicha. Egiluvchanligi bo'yicha. Gradus beryapti. Forma asnovi gipsokarton bunda. Hech balo yo'q. Lekin bu holat bo'yicha qilinsa, любой odam ko'rgan odam qanaqa deydi? Bu nima o'zi? Qanaqasiga toshdan o'yib chiqaydimi? Salgina tushunmagan odam bo'ladigan bo'lsa. Lekin bu esa boshqa narsa kombinatsiya. Bemalol fardosh bera oladi. Sanuzilga qildingiz, masalan gipsokarton suvodan chiqardingizda, gidroizolyatsiyani mo'shni qilib uringda, ustidan mana bosib oldi. Kafillar bosib oldi. Juda ham chiroyli chiqadi. E'tibor bersanglar, bunda karkas to'qilgan, oddiy gipsokarton karkas to'qiladi-ku. Xuddi shunaqa karkas to'qilganda, buni aslovani tagida orgstiklo bor. Orgstiklodan formani berib turib, ichiga chiroq qo'yishgan. Ustidan mana 10x variantimiz ham yopishtirib chiqilgan. Chiroqni yoqib olsangiz, xuddi katta tepa qismingizni sizga toshdan yasalgan. Juda ham bir boshqacha необычный bo'ladi. Bu suv shimmaydi. Masalan, suvdan qo'rqadigan narsa. Bo'kib qolib ishib ketdi. Unaqa holat bo'lmaydi. Montaj jarayoni o'zi qiyin narsa emas. Chunki salgina germetika bilan ishlashni biladigan odam bo'lsa bu. Bundan masalan lustra yasasa bo'ladi. Mebelchilar mebel uchun ishlatsa bo'ladi. Kamchiligi bizda yo'q hali. Bizda juda ham kam. Kamchiligi shu. Bizda komfort bu o'zimiz firma. Qizimni ismi, o'g'limni ismi. Komfort endi konstruksiya o'zimizga ko'zni tutib qo'ygan. Zamlimiz, xo'p. Bu o'zimning shaxsiy firma. Bemalol rasm tusha olasiz, YouTube'da, Instagram'da, telefon raqamlarim uchalasi ham bemalol ishlaydi.